Ona meni uylantirmasdan ketish yo'q lekin, ey. Tilginanga tirsak chiqqil. Qayerga ketaman? Prosta kirib qoldim. Ana shu qo'shni telinga o'xshab mesestra qizga uylantiraman seni nasib qilsa. Tomirga birga bir tushadi. Qachon o'sha ona? Sabr qil, tuzalib olaymi? Maniga tegishimga baroqchomdan. Ya. Kimga uylantirasiz meni? Nima qildi? Qo'shini qarang, Indirjitga o'xshaydi. Voy, chiroyini pishirib jiysanman. Zato mesestra. Uylanadimi yo'qmi menga? Parashnikka turibmanmi beri? Uylanadi. Xola! Mesestra kelin olibsizmi? Xudoga shukr, kelinim mesestra. Chaqalog'imni temperaturasi tushmayapti. Bitta ukol qilib bersin. Kerak bo'lsa ikkita ham qiladi. Kir. Qoshig'il. Qoshig'il qara kelayotganda. Ko'rdingmi balam, obro'yda vo. Yek qizga degan shukr onajon. Qotillar! Bolam yig'lasa ovozi chiqmayapti. Ming bor o'zi podkoza ketibdi-da, mannani uchibdi. Aya. Dadam qani? Ichkarida Qoshig'ilning kapelnitsa qo'ygan. Dadajon. Kim? Dada? Sen nima qilding dadamni? Marhamat, men ozroq havo ketib qopti-da. Ming bor uzr, mannani uchibdi. Bitta antibiyotikni olasiz. Unga antifox va antiseptikni aralashtirib, Kaka shunaqa qiluvdim hozir. To'xtang-chi ona. Bormi og'riq? Yo'q. kimgadir ukol qilsangiz, bu sizning eng katta xatoyingiz. Bu odamni shok qo'yishingiz ham mumkin. Nima bo'ldi? Nima qilding? Nima qilib qo'ydim o'zi? Onangni shunaqa ukol qilganmisan? Xolajon, o'zingiz keldingizmi? Munosib ko'ramiz. Mana ya mesestraga uylan dedingiz. O'ldirishga sal qoldi. Qoshig'il, bakki. Sen qayerda o'qigansan, Indirjit? Men karantinda onlayn o'qiganman. Yo. Jo'rabek, unga ukol qildirma, molingni o'ldiradi. Ya, kelini qo'li yengil ekan, molimga bitta ukol qilib tuzalib ketdi. Ha, sen mol doktor ekansan-da. Ay tahor omadim